Assalomu alaykum. Shunday hayot haqiqati bor. Hayotingizda birgina odam yo'qoladi-yu, lekin umringiz zimistonga kimsasizga o'xshab qoladi. Sababki inson zoti do'st-yorlari, yaqinlari bilan tirik aslida. Ular bilan masalalar oson yechim topadi, hayot esa zavq va shavqqa to'la bo'ladi. Bugun ham biz ko'rsatuvimizga ana o'shanday dilbar ayol O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, xalq ta'limi a'lochisi, do'stlikda ham, sadoqatda ham yakka ayol Xosiyatxonim Bobomurodovaning do'stlari davrasida birlashamiz. Yillar yuqolmagan minorlarim bor. Zo'rlar yuqolmagan chinorlarim bor. Erik uchun jon bergan sarbadorlarim kon yilda qolgan asrorlarim bor. Jismila jonimdan sizga dostonim, nomingdan aylanay O'zbekistoni. Unaqa o'tirma, unaqa qilma. Bu kitobni o'qi. Ha, shu tomonlama taraf qiladilar, lekin ko'p telefon o'ynama degan narsalar ham bo'ladi. Onamda yurgan yo'ldan onam yurib ko'rmayman ko'p. O'shaning uchun qanaqa bo'lishi kerak? Ularga o'xshagan bo'lishi kerak. Ona bo'lishi kerak. Hazrat Navoiy aytadilar-da, ijodkorlar ikki xil bo'ladi. Iste'dodli ijodkorlar haqida aytayapman. Biri nikbin, biri xudbin. Ana shu Hazrat Navoiy aytgan nikbin ijodkorlar qatorida Xosiyat Bobomurodovani ko'raman. Ustozimni shogird parvarligiga havas qilaman. Chunki shogirdlarimni faqatgina ijod sohasida emas, shaxsiy hayotda ham, karyerada ham har tomonlama yetuk bo'lishini istaydilar. 23 yil bo'libdi. Sumalak tadbirida o'sha she'r o'qib yurganimda ko'rib qolganlar va sendan yaxshi shoir chiqadi deb qo'llarimdan tutganlar. Mana 20 yildan oshiq vaqt mobaynida shoir chiqdi. Bag'ri kenglik bilan shu yo'lda olib kelyaptilar. Asosan ko'zi ojiz kitobxonlarga mo'ljallangan nuqtali yozuv bo'lishi bilan birgalikda yana bosma variantini ham biz ishlab chiqarganmiz. Bu hali O'zbekistonda yo'q bunaqa variant. Bu keng kitobxonlarga mo'ljallangan. Aynan Xosiyat Bobomurodovani lari shunaqa tarzda chiqdi. Ona haqidagi she'rlari hammani ham yuragini titratadigan darajada yozilganligi uchun ham unga juda ham talab kuchli. Oha, yurakdan chiqmay qolgan gaplar bo'ladi. Shu yurak tutuvga yetishi, shularni davrasida men shunday do'stlarim borligidan yayrab o'tirishni xohlayman. Zo'r bo'ladi demak. Ko'ramiz. Ishonch bor. Ha, albatta. Bular yuragimni tomirlariga tutashgan do'stlarim. Sen mendan she'r so'ra, turaver xalqim, sen qancha so'rasang, shuncha yashayman. Bular meni qancha izlasa, men o'shancha shoirman. Aylanay O'zbekistonim, jismila jonimdan sizgan dostonim, nomingdan aylanay O'zbekistonim, bugunim ertamga bandu banjonim, nomingdan aylanay O'zbekistonim, guli xazon bo'lmas mangu bo'stonim, nomingdan aylanay O'zbekistonim, nomingdan aylanay O'zbekiston, nomingdan aylanay O'zbekiston.
Yaşan, yaşan. Sohir ovozingizga ko'z tegmasin. Assalomu alaykum. Ayni daqiqalardan boshlab bizning do'stlar davrasini tomosha qilayotgan muxlislarimiz. Agarki musofirda bo'lsangiz, Xosiyat Bobomurodovaning ushbu taronalarni o'sha qalamlariga bitilgan o'sha qo'shiqni hayajondaman juda ham, chunki hayajonlanib ketdim. Tinglasangiz, vatanni shu bir hovuch bir pasta ko'rganday bo'lasiz, o'sha haroratni his etasiz. Nazarimizda bu qo'shiqni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Furqat Mirzayev juda ham maromiga yetkazib aytgan edilar. Bugun ularning dilbandlari Anvarjon ijrolarida ham ana o'shanday go'zallikni kasb etgan. Olqishlaymiz, olqishlaymiz. Ovozingizdagi dard, nola beixtiyor vatanni qayta-qayta sevishga va Xosiyat Bobomurodovaning ijodlariga murojaat qilishga chog'laydi nazarimizda. Hozir qo'shiqni tinglash asnosida Xosiyat opa shunaqa bir fikr keldi-da, bu satrlar shunchaki yozilmagan. Bolalikda sandalni atrofida ko'saklarni chuvab, dadangizdan Furqatni, Fuzuliyni, Navoiyni g'azallarini tinglab, dostonlarni tinglab, shu satrlar o'sha paytda tug'ilishni boshlagan desa qanchalar to'g'ri bo'ladi? Dadam Bobomurod Nazarov Buxoroda Mir Arab madrasasida o'qigan, o'zini zamonasini juda bilimdon kishilar edilar. Arabcha kitoblar, o'sha arab alifbosida bitilgan diniy kitoblar va zamonaviy ilmiy kitoblar bizning tokchalarda to'la bo'lardi. Keyin o narsalar o'z-o'zidan bitta ham qolmay yo'qolib qolganlarini bilamiz. Kitoblarni qayergadir ko'mishgan, yashirishgan. O'sha dadam bilganlarini bizga, bular bizga ko'sak chuvishsin derdi-da, sandalni atrofida kechqurun hamma o'qishdan, ishdan qaytib kelgandan keyin bizga aytib berardilar. Navoiydan g'azallar, Fuzuliydan g'azallar, Chordarvish keyin kitob bo'lib chiqdi. Hali kitob bo'lib chiqmagan paytda bizlar tinglagansizlar. Dadamdan eshitganmizda, birinchi kun bitta darvishni hikoyatini, dada duomini ayting, bizlar chuvayveramiz desak, yo ertaga eshitasizlar, endi uxlaylar. Dadamdan eshitganmiz. Usul bitta. Endi yurtni sevgisidan buyuk sevgi yo'q. U qatrama-qatra quyiladi-da, inson tug'ilgandan onani suti bilan, onani mehri bilan qalbingizga kiradi. Birinchi muhabbat o'sha vatanga bo'lgan kuchli muhabbat. Sheriyat ham menimcha o'shandan boshlansa kerak. O'sha tasavvurlardan, qorong'ida, xayolot olamida paydo bo'lgan sizning voliday muhtaramangiz Fotima aya ham o'sha tug'ma ijodkor bo'lganlar. Shunaqa bir oilada kamolga yetganlarki, u ilm, u harorat ularni vujudlaridan sizga o'tgan desak xato qilmagan bo'lamiz. Chunki bugun zamonaviy meditsina aytadiki, tibbiyot onadan farzandga 70% o'tar ekan iste'dodlar. Onajoningizdan ham o'tgan desak to'g'ri bo'ladi. Onam juda nozikda. Erkatoy. Boy buvam qizlari, Erkatoy, otalari ham, tog'am ham. O'sha Buxoroga nima bo'lgan? Ularning qabrlari o'sha yerda bo'lishi kerak, biz bilmaymiz. Quloq qo'yarishganda boyda qizi birdan haligi qizchaga aylanib qolgan, yetim qizchaga otalarini quloq qilib, bular ko'chada qolgandan keyin hamma narsasini tortib olgan o'sha paytdagi hukumat. Tortib olgandan keyin 16 yoshli onam yetim qizchaga aylanib qolgan, ukalari, singillari bilan yig'lashib, onasi bilan turganda bir kuchliroq bir dadamni tog'alari, Nortog'a degan tog'asi bosmachimi bo'lgan deyishadi. Kelib shunday o'sha qishloqda kattalarni yiqqanda fotiha beringlar menga. Mana shu qizni olib ketaman, jiyanimga beraman deganda. Shunda enam ayog'ingni qo'y qizim ayog'imga deganda orqasiga mindirsa enam sochi otdi. Dumiga o'ralashib qolgan, sochi uzun bo'lgan. Uzun bo'lganda, o'zi oppoq sochi uzun bo'lgan. Qarilar fotiha bergan, undan shu katta qo'rg'onni Kadan degan joydan andoqqa mindirib ketib, otiga keyin 2-3 ta odam chaqirib nikoh o'qitib, kelin qilib bir kambag'al oilaga. Berdaligi boyning qizi
yerda kambag'al oila. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, harchand nazokatli qizaloq bo'lmang, haqqingizni birovga berib qo'yadigan qiz bo'lmagansiz, shaddod, joyida talashib, tortishib bo'lsa ham, haq uchun, adolat uchun harakat qilgansiz, sinfdoshlaringizni aytishlaricha, hattoki o'g'il bolalarni o'rgana bilmaysiz. Aytib bering endi bolalik xotiralariga qaytaylik. Bu do'stlar davrasi. Biz uchun eng muqaddas narsa ona degan so'zda, eng yomon haqorat onang degan so'zdan boshlanadi. Biz hech qachon ko'tara olmaymiz-da. Biz oilamizda shunaqa biz bu so'zni eshitmaganmiz. Bir qo'pollik qildi-da. Meni o'shanaqa so'kdi. Shunday endi ushlab oldingizmi? Shunaqa qanday urganimni bilmayman. Ana. Yon boshda nayza turdi, fizkultura nayzasi bo'ladi. Shuni qo'limga olib, quvlab ketdim, qochib qutuldi. Undan keyin derazadan oshib tushdi, o'qituvchilar ko'rib qoldi, nima to'polon. Nahotki sen shuni qilyapsanmi? Aloch o'quvchimiz, eng adobli, indamay o'tiradigan o'quvchimiz. Desa, u juda ham yomon haqorat qildi. Uni hech qachon kechirmayman. Chidolmagansiz-da. Deganman. Yomon nohaqlikka chidamaymiz-da. U keyin qobiqni yorib chiqadi. Qobiqni portlashinga olib keladi-da nohaqlik. Lekin Xosiyat opa yillar sizni shunday tarbiyaladiki, o'sha kechira olmaydigan qizaloq bugun juda ham kechirimli. Kechirishni saodat, shafoat deb bilguvchi qizaloqqa aylandi. Men suyib gul ussam emasman jallod, men uzmagan gullar qilishar faryod satrlari ila O'zbekiston qahramoni Erkin Vohidov nazariga tushgan Xosiyat xonim Bobomurodova tabiatan shaddod, aytganini bajaradigan fe'lu atvor sohibasi. Madrasa ta'limini olgan mulla Bobomurod otaning sandal atrofida Navoiy, Fuzuli, Furqat g'azallaridan o'qib berishlari uni tamomila adabiyotga oshno qilib bo'lgan edi. Oy yorug'ida goho qora chiroqda kitob o'qiyotganini ko'rgan Fatima aya, o'qib mulla mudarris bo'lasanmi? Undan ko'ra kashtangni tik deya urushishlari ham qor qilmasdi. Oylar, yillar, sinovlar, muvaffaqiyatlar, qiyinchilik va quvonchlar. Natija bugun u 32 kitob muallifi, mehnat shuhrati ordeni, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, 4 farzand, 10 nabira, bir chevaraning suyuklisi. Bir so'z bilan o'sha tinib tinchimas olov O'zbekning Xosiyat Bobomurodovasi. Xosiyat opajon, do'stlaringiz davrasida siz. Endi bir beqasam to'llar kiyib buncha meni kuydirasanmi, biroz xirgoya qilib bersangiz, biz ham ilhomlanaylik. Marhamat. Biz ham qo'shilamiz, bilamiz biz ham. Beqasam to'llar kiyib buncha meni kuydirasan, buncha meni kuydirasan. Har zamon da bir qarab, voy bi ajal o'ldirasan, voy bi ajal o'ldirasan. Yashay. Chiroyli ovozingiz ham bor ekan, Anvarjon. Agar bular bu sohadan ketganlarida ham ba'zi bir san'atkorlarga nom qolmasdi. Qo'shilasizlarmi? Rahmat. Iste'dodli odamlar hamma sohada iste'dodli deb bejiz aytishmagan. Jaloliddin Rumiy hazratlari aytadilarki, yaxshi kunlar yaxshi xotiraga, yomon kunlar esa inson uchun dars vazifasini o'taydi. Mana bunday do'stlar davrasi esa faqat va faqat ma'naviy ozuqa desak xato qilmagan bo'lamiz. Endi qaysidir ma'noda ba'zi bir xotiralaringizni jonlantiryapmiz. Yig'layapsiz ham, kulyapsiz ham. Aslida bolalik xotiralariga qaytish insonni yoshartiradi desak. Yoshartiradi. Bir kun mendan so'radi jurnalistlardan biri. Siz hozir o'sha yoshlikka qaytib qolishni xohlaysizmi? O'sha yoshlaringizga navqiron. Keyin o'ylab turib, yo'q dedim. Nega? Endi agar meni yoshlikka qaytarmoqchi bo'lsangiz, meni yonimga yosh onamni qaytaring, yosh otamni qaytaring, akalarimni, singlimni. O'shanda xohlayman bir o'zim
qaytishni xohlamayman. U yoshlikda qizig'i yo'q. Zavqiyam o'shanda. Zavqiyam yo'q. Endi sizni ko'rganlar, faqat kadrda ko'rganlar, bular o'sha Malikaxon, hamma narsani aslini yeydi, kiyadi, faqat ijod bilan band, boshqa yumushlar bu qizga begona deb o'ylashi mumkin-da, aslida mana hozir ham farqlari o'rtadan chiqarilgan, sochlari tim qora, o'zbek ayolining haqiqiy ramzi bo'lgan Xosiyat Bobomurodova va mana shu kashtalarini nozik qo'llarida tikkanlar desak, ishonasizlarmi? Mana qaranglar, qanaqa kashtalar bu. Bir yog'idan ushlagin setora. Ushlang mana bu tarafidan. Bu hozir agar chet ellik ko'rsa, necha asrlik deb juda qimmat pulga sotishingiz ham mumkin, Xosiyat Afajon. Boy bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu bittasi. Mana kelinlarni sepida o'sha paytlar Xosiyat Afajon shunaqa ro'molchalar, sochiqlar, qo'lda tikilardi. Mana she'r yozilgan hammasi. Qalbi bir jahon, ona qalbi bir jahon erur. Mehr yotar uning qatida. Yuragida zavq to'lqin urur farzandining muhabbatida. E qoyil 1917-yil. Faqat olqishlar. Faqat olqishlar. Xosiyat Bobomurodova shoira bo'lib tug'ilganlar, asli kasblari matematika o'qituvchisi. Buni ham o'ziga xosligi bor. Onangiz aytgan ekanlar, o'qib mulla mudarris bo'lasanmi, undan ko'ra kashtangni tik. Aytib bering endi shu joylaridan. O'sha sizning qo'lingizdagi kashtangni tagidagisida tikkan yilim yozilgan. 1964-yil. 14 yoshimda tikkan ekanman shuni. 64-yilda. 14 yoshlik qizlarni o'tqizib, tiktirish. Bundan avval ham tikkanman endi, deylik 13 yosh. Onam qo'ymasdi-da. Bizda qizlarga unday divanlar, garniturlar, mebellar, qilishmasdi-da. Bizda bir sandiq kashta bilan borsa, kelin bo'lgan joyiga eng boy qiz bo'laydi. Shahodat ham tikkan. Bizda qishloqdagi qizlari. Bizni davrimizda ham tikilgan ro'molchalar, dalada yurib tikardik. Kashtali yastiqlar, kashtali pardalar. Meni yangam Oytola yangam, katta akamning xotini, mana bu yerda o'g'li ham o'tiribdi, Bahodirjon jiyanim. Juda chevar edi-da. Shunday chiroyli gullar chizib berardi pardalarga. Kichkina pardalar tikaydik. Unaqa gullar qishloqda hech qaysi qizning kashtasida yo'q edi. Yangam Suzani ham chizardi. Yangam Otila yangam joylari jannatda bo'lsin. Hamma gullarni menga tanlaydi-da, shuni tiking qiz. Naqshlarini chizib berganlar. Ha, enam nazorat qilardilar. Qattiq qo'l bo'lgan ekanlar-a enangiz. Suzani tagida nima bo'lardi? Kitob bo'lardi. Shunday kitobni Suzani tagiga yashirardim-da, bitta kitobni ko'rsatsam. Ha. Shunday Suzanani uni ustiga qo'yib, shunday sharpa o'tsasiz ama enam derazadan poylab kelardilar. Har qolgan joydan tikaveraydim. Enam ko'raydi, bu gul hali joyidan siljimabdi. Yoqqa baqa qarab kitobni ko'rmasdi. Keyin yana chiqib ketardilar. Chiqishi bilan unda Suzanani qo'yadimda yana kitob qo'ygan joyimdan unday o'qiyveraydim. Yo choli qushi bo'laydi, yoki o'sha 13 yoshimda ham qo'rqinchli tehron bo'laydi. Yoki boshqa men sevgan kitoblar bo'laydi-da. Keyin enam qaytib kelaversa yana kashtani tika boshlaydim. Yovonga ishlagani ketaylik dalaga, ketmonni dastasiga, tuyunchakka kashtangni olib ketdi. Ozgina dam o'tirsak olib, paxtani ichida kashta tikishim kerak edi. Men kitobni ham tuyib olaydim-da, qo'shib kitob o'qib o'tiraman. Qoyil, qoyil. Mana yoshlarga ibrat. Bugun o'sha psixologlar chiqqani har xil. Bolangizni vaqtini unday band qiling, bunday band qiling. Aslida bizni onalar, Shahodat opa, sharq onalari tug'ma onalar bo'lganda behad tarbiyachilar bo'lishgan. Qarang, o'sha paytdan bir daqiqa vaqtlarini bo'sh qo'ymaganlarda. O'sha uchun ham Xosiyat Bobomurodova bo'lib bugun dunyolarga chiqyaptilar. Ko'z tegmasin. Fatima Ayaga o'xshagan, Xosiyat Bobomurodovaga o'xshagan onalar ko'paysin. Sizni bolalik xotiralariga yana qaytaramiz. Maktabda 3 ta dugona yaqin bo'lgansizlar, a? Sochingiz uzun bo'lganmi sizni ham onangiznikida? Yo'q, uncha emas. Partaga ham bog'lab qo'yishganmi? Ha. Yigitlar aytering edi bu joylarda. Qaysi aytdi buni? Ha. Muqaddas, Malika, men alochidik. Bizlar muqaddas, ular rahmatli bo'ldi muqaddas deganim.
altı medal bilan bitirdik ikkalamiz. Yunus sinfdoshim kumush medal bilan. Endi portalimizga sochimizni bog'lab qo'ygich bolalar bor edi. Ularning ichida ikki kishilar ham bor edi. Keyin rosa janjallashganlar, chop tursak sochimiz bog'langan bo'lardi. Alabini olarkanda shunaqa qilib. Qalandar aka qanaqa bo'lgan? Alochimi yo o'rtachami? Yo'q, qalandarim alochi edi. Bir xil kitoblarni almashib o'qirdik. Mana Sharq yulduzi jurnallari bo'lardi. Uni har navbatini, har oyda chiqishini kutardik. Romanlar, povestlar bo'lardi. Ana shularda hammasida mana Xosiyat degan olari, Abuqaddam, Malika degan alochi qizlarimiz juda aktiv bo'lgan yigitlarimizdan mana Abdurazzoq aka ahadi, xo'p, Yunus Alimov, Shamizat Qo'shoqov kabi kitobshunos do'stlarimiz bo'lgan. Mana Jamalak bog'lash, o'g'il bolalarimizda shunday voqealarda yigitchalarimizga shapaloq tortib yurgan voqealar ham bo'lgan. Endi ismlarini albatta aytmayman. Mana ayrim ustozlarimiz o'g'il bolalarimizga nisbatan tan jazolarini ravo ko'rgan paytlari ana o'sha yigitlarimizni tarafini olishib adolatni yuzaga chiqarish uchun juda chiroyli harakatlar qilgan. Matematika o'qituvchisi uzoq yillar o'sha 14-inchi maktabga maktab rahbari lavozimlarida ishladi. Navoiy viloyati yosh yozuvchilar uyushmasini kotibi bo'lgan paytlari ham juda yaxshi xotiralar qilgan. Shaxsan menga aloqador bir chiroyli xotira qilgan, endi zeriktirmagan bo'lsam to'g'ri tushunasizlar. Men Zarafshon shahrida ichki ishlar tizimida profilaktika inspektori bo'lib xizmat qilayotganimda u payt endi Moskvadan kelgan rus yozuvchilarini Xosiyat Bolmurodov uchrashuvga olib borganda, chunki Zarafshonda rus millatiga mansub kishilar juda ko'p bo'lardi, shunda bir zalda turishib hatto rahbarlarga, o'sha mehmonlarga mana shu zalda meni sinfdoshim alochi o'qigan Qalandar Quvonbek borda bizni turg'azib tabriklashib, shu bo'ldi, bu bo'ldi, biz Zarafshonda juda katta mavqega ega bo'lib ketdik. Rahbarlarimizda eng hit bo'lgan, hit darajasiga mashhur bo'lgan mana she'rlardan ikki kupletini o'qib berishni lozim topyapman. Derlar shirin so'zning gadolari ko'p, yonib turgan ko'zning adolari ko'p, yurtlar bor hattoki xudolari ko'p, vatan yagonadir, vatan bittadir. Vatan deb vatandan ketganlar aytsin, sog'inch yoqasidan tutganlar aytsin, pushaymonlik zahrini yutganlar aytsin, vatan yagonadir, vatan bittadir. Xosiyat opa, endi sinfdoshlar bolalikda chang ko'chalarda yugurib urib yurgan sinfdoshlaringiz bugun sizning satrlaringizni katta sahnalarda aytishsa, buni zavqi boshqacha bo'lsa kerak, a? Ha, albatta. Albatta, ba'zan ular bilan ko'rishishga yo'l yetmaydi, oyog'im yetmaydi, qo'lim yetmaydi, lekin so'zim yetib boradi-da. Mana borgan ekanda yuraklarga kirib borgan ekan. Ko'pchilik. Birinchi she'ringizni o'sha maktabda yozgansiz, she'r yozish texnikasi sarlavhasi o'sha mavzusi o'tilganda. O'sha joyini qisqa aytib o'ting. Adabiyot o'qituvchimiz uyga vazifa berdi. She'r yozib kelar, qofiyalar mana unaqa bo'ladi. A, B, B, yoki A, B, A, B, hammasi bilib turibdi bu davradagilar. O'shanda eng sevimli mavzu onam. Onamga qarab, mening onam mehribon, kulib turgan yosh juvon, qarasam quvonaman, juda ham sevinaman deb yozib keldim va shoshib qo'l ko'tardim. Chunki bizlar boya Qalandar sinfdoshim aytgan Qalandar, Yunus, Abdurazzoq, Malika, Muqat, men darrov qo'l ko'taradi-da. Yetovlashib qo'l ko'taraylik-da, ulardan avval so'ramasin deb. Shunday men aytay desam, mendan boshqa hech kim ko'tarmabdi qo'l. Keyin shu she'rni aytib berdim. Shunday bir hayot haqiqati borki, kuzatilganlar qaytib kutib olinmaydi. Ko'zdan nari bo'lsang ham qalbdan nari bo'lma.
aynan o'sha talabalik davridagi do'stlar, ana o'shanday do'stlar desak xato qilmagan bo'lamiz. Hozir bu joyda kursdoshlaringiz ham bor, ha? Mana muhabbat bilan oila qurgan kursdoshlar ham bor. Endi o'sha paytdagi holatlarda aytib beringlar, o'sha paytda ham hammani nonini yarimta qilib yurganmilar? Bitta starsta sayladik. Bu kishi kasaba sayiz. Ha, pullik ishga o'tibdilar-da o'sha paytda ham, bo'ladigan. Shu uchalasi yetakchi bo'lardi, guruhda yetakchi. Endi matematikani kim kuchli edi? Sizmi, ularmi? To'g'risini ayting, endi o'tib ketdi odamlar. Endi kuchli. Endi vaqtlari kuchliligida bu ham egzamin topshirib olgan. Yo, endi imtihonlar topshirayotgan paytda. Imtihon topshirganda bu ham ola darajada. Men uni solishtirib o'tirmaganmiz. Endi yigitlar tan olishni xohlamaydi-da baribir. Endi bugun tan oling, o'tib ketdi odamlar. Yo'q, erkinlik ko'plar. Hatto bu yangi aytgandek faqat aniq fanlar matematika emas, bu nima deydi? Tashkiliy tarafdan. Adabiyot fanlaridan ham o'tkirlik albatta. Hojata. Shunday. Demak, siz matematikadan zo'r bo'lgansiz, bular tashkilotchiliklari bilan o'zlarini ko'rsatganlar demoqchisiz. Rahmat tan olganingiz uchun. Nasib qildiki, bir 3-4 yil oldin uchrashdik biz. Ha, shuncha yil g'oyibona. Shuncha yil g'oyibona edik. Kitoblar chiqdi bularni, ikkita uchta she'r yozadilar. Oy Rahimaxon, qushdoshim oilasi. Undan hoji bo'yam narigi chekkada qolib ketib, biz o'rtoq bo'lib ketdik. Yo Rabbim, bir do'st ber. Yuragim taftim suv emas, sehrli so'zlar o'chirsin. Dardlarimni aytay, seldayin oqib dardlarim qalbiga. Kumdayın sinsin. Sonra asta cilmayıp bakıp gözümge bir yaxşı kunlardan açsın ertekler. Ertekler ruhumge bir bir aram acapmaz. Bak sarı asta yetekler. Min çıkacağıge otayın özüm. Anamın taftını sizeyin onda. Yüreğimini tilay. Kanları oksun. Kop kara kanlarını yuvaylık birge. Rahmat, rahmat, rahmat kattakon. Do'stlaringiz juda ko'pligini yaxshi bilamiz. Bu dunyoda xosiyatning do'stlari juda ko'p. O'zi esa do'st parast. Yuragiga azor bergan do'stlari qancha. O'shanday holatda ham qo'lida qalam, ko'zida yosh, alamini kompyuterga o'tirib oladi-yu, 10 soat, 12 soatlab ishlab, o'sha dardidan mosvo bo'ladi deb yozgan ekan eng qadrdon do'stlaringizdan biri. Bu kimni fikrlari sizningcha? Dilara opa aytadi bu gap. Eng yaqiningiz Dilara opa qoyil, lekin topdingiz. Qoyil, Dilara opa ayni daqiqalarda bizni ekran orqali ko'rib turgan bo'lsangiz, mana do'stingiz kimligingizni topdilar. Nega ularni bugun taklif qilmadik? Ozgina sog'liklari nima qilib turdi? Nima bo'ldi? Aytavering haqiqatlarni. Yiqildilarmi? Ozgina qo'llari. Yiqilib qo'llari singan kela olmadilar. Kela olmadilar deb o'yladingiz. Yurak shu yerda. Yurak shu joyda. O'zlari ham shu joyda. Qo'llari singan bo'lsa ham siz uchun keldilar. Kutib olamiz. Xosiyat haqida ko'rsatuv bo'lsa men qanday o'tiray? Xudoga shukr oyog'im sog'. Kallamda g'uz-g'uz yaxshi fikrlar. Kimga albatta men kelishim kerak-da. Va keldingiz, rahmat. Keldim. Hozir sizni fikrlaringizni o'qib berdik. Bittada topdilar sizni. Topdi, topdi Xosiyat. Topdi. Unga xursandman. Xosiyatjon, rahmat, rahmat. Xatirchida dunyoda keldi-yu, Xosiyat o'jar, qaysar. Ko'plar uchun o'zining aytganini qila oladigan, qildiradigan. Lekin bizda ikkalamiz o'rtamizda bitta narsa borki, axir men Xosiyatdan ikki ko'ylak oldim yurtganman. Qattamanda axir. Quloq soladilar demak. Bunday endi bosh-bo to'g'risini aytsam-da, qancha gapirsam ham bir narsalarda fikrini Xosiyatjon unaqa emas, bunaqa desam, xo'p deydi.
biron marta e'tiroz bildirmaydi. Lekin uyiga borasa o'z bilganini. Do'stingizga yoqishni eng katta usuli o'zingiz nima xohlasangiz ham xo'p bo'ladi deb turish ekan. Bu ham bir hayotiy haqiqat. Falsafa bu ham. Shu. Hech qachon Laronpa siz bu gapingiz noto'g'ri demadi. Hamisha xo'p opa, xo'p, mayli, mayli deb meni oldimdan ketadi. Yana voqealarni men lekin doim nazoratimda ushlayman. Keyin bitta nevaram aytadi, Farzod degani bor. Farzod aytadi, shu yaxshisi Dilaronpaga aytinglar. Onamga men shu ishni qilma, shu ishni qil deb aytsin, bo'lmasa hech kim aytganini qilmaydi. Talablarni tortib qo'yadilar deganlar. Talablarni so'rayman deb kunda 2-3 mal so'rayman. Qo'lingiz og'rimayaptimi, nima bo'lyapti opa? Siz qulasangiz, biz hammamiz qulaymiz. Tog'lar qulamaydi, tog'lar suyaydi. Siz bizani suyab turasiz. To'g'risi, haligi endi maktabni bitirib, institutni bitirib, o'qituvchilarni nazoratidan qutuldim deb o'ylasang, yana tutilib o'tiribsiz. O'qituvchida menga hayotimda. O'zbekiston qahramoni. O'zbekiston qahramoni Erkin aka shunda she'r aytishi bo'lyapti-da, endi Narpayga ketilyapti uzoq yo'l. Keyin Xosiyat bir she'rini aytdi-da, ikki misra. Men sevib gul ussam emasman jallod. Men uzmagan gullar qilsinlar faryod. Mana shu ikki misra she'rini aytganda Erkin aka aytdi, Xosiyatxon, siz O'zbekiston yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'ldingiz. Qoyil ikki misra bilan. Ikki misra she'r mana shunday tasavvur qoldiruvdi. Xosiyat Nozmaxon dunyoga so'z ovchisi bo'l keldi Xosiyat. Kasbi Xosiyatning ikkita ishi bor. Birinchi ishi she'r so'z izlash. Ikkinchi vazifasi Samarqand haqida yozish. Samarqand haqida sog'inchli nomalar bitish. Hali katta ishlar turibdi oldinda. Men Samarqand haqida Xosiyatdan katta-katta Samarqand noma kutib qolayveraman. Chunki men qo'ymayman. Dilaronpajon, siz buncha dilingizdagi gaplar bilan uyda o'tira olmasdingiz. Baribir chiqib kelardingiz. Rahmat kattakon. Shunaqa chiroyli aytib beryapsiz. O'ylaymizki, ko'rsatuvimiz dam olish kunlari efir yuzini ko'radi. Bizni kadr ortida ko'rib turganlar Xosiyat Bobomurodova qalamiga mansub ana o'shanday dilbar satrlarni tinglagilari kelyapti. Va shu joyda bitta gapni o'qib ketishni xohladim. Zulfiya opa yozgan ekanlar, Xosiyat mening suyukli, jo'shqin, ilomli shoiram. Endi bu shoiradan ayni daqiqalarda she'r tinglamaslik xato bo'lardi. Dalalarim haqida bir kitob yozganman. Dalalarni kuylatgan ayol degan. O'sha Dalalarim opaga yozgan bitta she'rim. Bir qandaydir bir-birimiz tushunmay arazlashganmiz bir kechada 15 ta she'r yozganmiz. Qoyil ilhom ekanlarda arazlashib turinglar ko'p. Do'stijon ko'nglim sening uying tomon qochardi. Ko'ngling menga eshiklarini ochardi. Men o'lgani borar edim uyingga, yashagani qaytarardin uyimga. Do'sti jonim, do'sti jonim, do'sti jon. Biram sirin azoblarga tushdi jon. O'rtamizda durgina dil bor edi. Kelsak ketsak birgina yo'l bor edi. Izimizdan kimning izi tushibdi? Dilimizga kimning ko'zi tushibdi? Do'sti jonim, do'sti jonim, do'sti jon. Biram shirin azoblarda o'sti jon. Ko'nglim ketib, ko'nglim ketib bo'shab qoldi qafasim. Bilolmasman bu nechanchi nafasim. Yana qachon, yana qachon tug'ilaman, o'ylaman. Yana qachon men seniki bo'laman? Do'sti jonim, do'sti jonim, do'sti jon. Biram shirin azoblarga ko'chdi jon. Bu o'sha 15 ta she'rdan bitta. Rahmat, rahmat. Ozod Sharofiddinov yozadilarki, haqiqiy she'riyatning go'zalligini ko'raman degan odam Samarqandga borib Xosiyatni ko'rsin. Xosiyat opani 40 yildan beri bilsam, Xosiyat Bobomurodovani. Aynan shu Samarqandga maktublar kitobingiz orqali bilaman. 1983 yilga 40 yil bo'ldimi?
Ana shunda Samarqandni markaziy parkida kutubxonada Samarqandga maktublar degan kitobchangiz bor ekan. Oldimmi? Bu qiz qayerdan turib xat yozar ekan deb o'qiganman. Buni qarang. 10 yil o'tib 1993-yilda Zarafshon nashriyotida birga ishladik. Bu yerda men muharrir edim, bu kishi keldilar, shu yerda birga ishladik. Yana 10 yildan keyin yozuvchilar uyushmasida 2003-yildan boshlab. 10 yil ekanda sizlarni birlashtiradigan sana. 10 yil. Har 10 yilda bir yangilab olaverganmiz do'stlikni. Avval aynan Samarqand mavzusi. Juda bir Samarqandni sevib kuylaganlar Hazrat Boburda uchraydi Samarqandga muhabbat. Kim o'qigan? Mirzo Ulug'bekda. Mirzo Ulug'bekda Alisher Navoiy o'qigan. 4 yil o'qiganlar. Hazrat Navoiy o'qigan dargoh o'sha sevgi muhabbat sababi bor. Hazrat Jomiy o'qigan o'sha yerda 5 yil o'qiganlar. Shu joyga muhabbat tufayli Xosiyat opamni she'rlari shunaqa bir samimiy qarang. Otam yotgan shu aziz tuproq sajdagohdir. Buyuk vatandir. Unda ungan har gul, har yaproq uyg'oq ruhim jonim otamdir. Hamma vatanni ona ona desa Xosiyat opam ota deb aytganlar. Shu uchun ham yaxshi ko'ramiz. Ko'ngil ovlash bo'yicha Xosiyat opaga yetib bo'lmaydi. Endi haligi shoir bo'lib qolarman opam, Muhabbat opam misol. Shu 3-4 yil ichida shoir bo'lib 4 ta kitob chiqarganlar. Qoyil. Shoir taroshlik xususiyatlariga qoyil qolaman. Qoyil. Nozima telefon qilyapti, otdoshingiz Simmatova. Xosiyat opam kitoblarini qilib beribdilar. She'rga so'zga muhabbati bor odamdan yomonlik chiqmaydi-ku, dedilar. Shuni sal bizda nima ketdi, avansga ozgina maqtab qo'ysak, zo'r bo'lsa shoir bo'lib ketadi, zo'r bo'lmasa yomon yo'ldan qaytib, shu adabiyot o'qib yurardi-ku, degan mana shu hurmatimiz Xosiyat opaga bor. Ayni daqiqalarda bir narsani Orif hoja aka unutibmiz. Xosiyat opa haqiqatda Dilorom opa aytmoqchilar xosiyatli qizaloq. Shaddodliklarni qarang. Ayni o'sha balog'at yoshida qo'shnilari qo'shni ayolni juda yaxshi ko'rgan ekanlar. Kelin bo'lsang shu ayolga kelin bo'l deb Mirzakani o'zlari topib olgan ekanlar. Yovonga ketyapmiz-da, eshak minib, darsdan chiqib eshaklarimizni minib hammamiz choptirib ketyapmiz. Birov kelyapti uzoqdan. Mana yer to'la medalmi bor deymi bir narsada soldat kiyimida. Endi ko'chadan o'tganga baribir odamlar ko'ziga bunday ko'ringan bundan gap otardik-da yashinardi. Qizlarga aytdim, hammalaring jim bo'lasizlar, o'sha kelayotgan odam meniki, men gapiraman. Ana medallar, shaqir-shuqur dedim, formalari yaxshi ekan deb. Desam, qarasam o'zimizni qo'shnimiz ekan, vay dedim-da. Qizlarga meniki, men gapiraman degan odam indamay qoldim. Endi meni taniydi, begona bo'lsa gap otardik. Endi bu taqdirni qarangki, shunaqa bo'ldi. Hech qachon menga bu she'riyat yo'lida, adabiyot yo'lida qarshilik qilgan emas. 4 ta farzandimni o'sha qaynonamga beshikda tashlab ketaveribman uchrashuvlarga desa. Ikkovimiz keyin uyga borsak, enam shunaqa urishyaptilar. Shunaqa qanday dedi, bu pichinini ham so'rmaydi, suv ham berib bo'lmaydi. Qanday tashlab ketding 5-6 soat? Ijod dardi. Qoyil. Sizga sabr qilgan Mirza aka, sizga alohida tashakkurlarimiz. Lekin siz haqingizda gap borganda o'z-o'zidan xilimli bo'lib, muloyimgina bo'lib qolyapsiz. O'sha muhabbat ko'zlaringizdan porlayapti. Mirza akaga atalgan she'rlardan ayting endi. Samarqandda kutib o'tiribdilar. Muhabbatim nima derkan men haqimda deb. Yo'q, mana bu Orif she'r yozgan. Hazil emas sizga yori bo'lmoqlik. Buyuk xalqning buyuk shoirasini deb tugaydi-da. E qoyil, yashang, yashang. Maqtov. Xosiyat she'rlarini shunday bilaman, ruh bilan aqlni hosilasi. Va u xosiyat boshdanoq matematik bo'lgani ham yaxshi, chunki hamma ijodkorlar matematik bo'la olmasdi. Lekin bo'lganda o'sha o'lchovlar o'lchovlar shoirga yana foyda beradi. Bir kuni telefon jiringladi. Bunda qarasam soat 2. Qo'rqinch bilan olsam Xosiyatni ovozi. Bibi xonim kitobim chiqqan vaqtda o'sha soat 2 gacha o'qibdi-da.
Hayır. İkide telefon kılıyordu. Bilesin mi? Dost bana, Dilara Mappa dostlik hakkında gapirdiler. Dost bana şunu diye buluş gerek. Hmm. Dost seni muvaffakiyetinden kuvanadigan. O haligi sarhadni bilmeydi. Vaqtni bilmeydi. Yok, o vaqtni bilmeydi. O meni quvonchimni o'sha vaqtda his qilib o'zini quvonchiga sherik qilyapti. Do'st ana shunday bo'lish kerak-da. Birga o'tirib ishladik. Brayl yozuvida har bir so'zi, har bir harfi xato ketmasligi uchun chaqirib kelib birga o'tirib ishladik. Erinmadilarmi to'g'risi? Aytaylik endi kitob chiqib bo'ldi sizning qo'lingizda u. Xafa bo'lmaydilar. Yo'q, faxrlandilar. Bu Brayl yozuvidagi bu kitobimizda yana boshqa Brayl yozuvidagi adabiyotlardan farqi shuki, bu ikki xil variantda chiqardik, ham bosma, ham Brayl yozuvida. Otangning uyidan kulib ket, erkam. O'zingning uyinga kulib yet, erkam. Seni egan shular biz emas, bolam, qalbimning to'rida yetilgan lolam. Qudajonlar endi do'stmiz, sherikmiz. Ikkovining baxti bilan tirikmiz. Yetti yot begona edi jonimiz, qo'shilib ketadi endi qon. Yashang, yashang, qaray. Uyimizda men uzgan gullar nomli to'plamimiz bor edi. Keyin o'shandan she'rlarini yaxshi ko'rib o'qib yurganman va bir tadbirda meni topib olganlar, shundan keyin qo'llaridan mahkam tutganman. Ustoz shogird. Yaxshi ham hozir Orif hoji ustozimiz aytdilar-ku, shoir tarosh deb. To'g'ri ta'rif berdilar-da. Masalan, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasini Samarqand viloyat bo'limi boshlig'ida o'sha paytda chekka bir qishloqdagi bir qizchani unchalik ham olovlanmagan iste'dodini bir cho'g'ni olovlantirish uchun menimcha juda ham katta keng qalb kerak deb o'ylayman-da. Yaxshiyam o'sha paytda Xosiyat opamga duch kelganman. Ustozimni o'sha Bormisan O'zbek degan to'plami bor edi menda va undagi juda ham uzun she'r bor edi. O'sha Bormisan O'zbek she'rini davralarda yoddan aytib yurardim-da. Menga yoqardi o'sha she'r. Kecha soat 3 da yozib bergan tungi o'sha she'rni aytib oldi. Hamon bilolmadim dunyoning sirin. 70 yil o'tsa ham yo'q menda orom. Qog'ozlarga to'kib ko'zingning nurin, sen nega uyg'oqsan? Mening sitoram. 70 ming g'am bordir mening yelkamda. Har tunda qonaydi qalbdagi yaram. Men-ku qish faslida, sen-chi ko'klamda. Sen nega uyg'oqsan? Mening sitoram. Olis bir qishloqda seni uchratib, oltin topgan kabi suyundim biram. Oh, sen ko'zlaringdan olov sachratib, bag'rimga boshingni qo'yding, sitoram. Sen sariq qizchani o'pdim, qaydanam, o'zim-ku sher degan azobga qaram, yuragim yarimta, mayda, maydaman, seni ayamadim, nechun, sitoram, ortimdan ergashib, ne topding qizim, so'z izlab, har tunda dilim ming poram, eng baland osmonda yongan yulduzim, nega uxlamading? Mening sitoram. Yashang, yashang. Demak, ularni ilhomlantirish uchun bilib oldik, endi kechasi 2 da yo 3 da men ham sizga qo'ng'iroq qilaman. Mana shunday dardli satrlarni bir yozasiz degan umiddamiz. Xudo Xudo xohlasa. So'z izlab kelganmiz bizlar dunyoga. U so'zni topmayin, oromimiz yo'q deb yozgan edingiz. O'sha orom yo'qligi barchamizga muborak bo'lsin. Ustoz yaxshi ham borsiz. Rahmat sizga. Rahmat, rahmat. Yashang. Sitoralar bor bu joyda. Sitora xonim, siz ham aytmoqchi bo'lganlaringiz ko'p sizda ham. Derlar shirin so'zning adolari ko'p. Yonib turgan ko'zning gadolari ko'p, vatan ko'p, ularning xudolari ko'p. Vatan yagonadir, vatan bittadir. Mana shu qo'shiqni maktabda tadbirlarda aytib yurardik, bir o'qituvchimiz bo'lardi. Shu qo'shiqni aytinglar, qanday etim jimirlab ketyapti. Ochig'ini aytsam, generalni oldida dovdirab qolgan askar holatiga tushgan bo'ldi. Ustoz juda ham qat'iyatli bir mehnatga. Hozir ham qarolmayapsiz ko'zlariga. Shunday, shunday, hozir ham juda ham hayajondaman. Qat'iyatli bir ijodkor inson sifatida hozir ham masalan ham shogirdlar sifatida, ham muxlislar sifatida juda yaxshi ko'raman. Ustoz meni onam kabi. Rahmat. Ardoqli qizidirsan Xosiyat. Samarqand uzuk bo'lsa,
ko'zidirsan xosiyat yozgan bu she'rini 3-chi sinf paytida yozgan. She'rlariga maftun bo'lib ustozga bag'ishlab she'r yozdim. Hozir onaga qiyoslaganlarga yodimga tushdi. Onajonim bilan bir kunda tug'ilganlarda meni ham onam desam mubolag'a bo'lmaydi. Rahmat, rahmat. Xosiyat bu vatan yagonadir, vatan bittadirni kim aytgan? Safiya Saftarova. Juda ko'p sizni bog'lab turgan rishtalar bor ekan-da, ko'p she'rlaringizni aytgan ekan. Safiya o'nlab she'rlarimni aytgan. Maxsus lavha yuborganlar, hozir lavhani tomosha qilamiz, so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Eng yaxshi qo'shiqlarim sizning she'rlaringiz bo'lgan qo'shiqlarim. Vatan yagonadir. Ayolingni asragin ilan. Unutmayın beni, bir vafodan keçeyim. Xosiyat opam düz sıfatıda, Xosiyat opam benim en alo baholardan birini bergen bulardım. İnsanın ağır düşkünlük paytlarda juda ham qo'llab quvvatlaydigan, chiroyli maslahatlar beradigan inson. En yakın opam diye ko'raman Xosiyat opamni. Topajon bor bo'ling. Vaqtimizga, vatanimiz, xonandalar vaqtiga bor bo'ling. She'rlaringizni hali yana uzoq yillar hammamiz qo'shiq qilib kuylab xalqimizga taqdim etamiz. Haqiqiy dugonangiz Qoraqalpog'iston Respublikasidan yetib keldingiz shu ko'rsatuv uchun. Qoyil. Qoyil. Do'st bo'lsang yonimda tur degani shu bo'ladi. Marhamat. Men Qoraqalpog'dan faqat bitta o'zimda. Bu yoqqa qarayman, bu yoqqa qarayman. Kim bilan dugona bo'laman deb Nozimaxon. Jo'y boshqacha bo'lar ekan odamda. Hech kim tanimayman-da. 16 yoshli qizchamiz hammamiz kichkina. Xosiyatlar shu ikkita dugonasi bilan shu gaplashadilar tanaffusda men bitta o'zim chetda o'tiribman-da menga ham dugona bormi yo'qmi bu nimada deb juda ham g'alati bo'lar ekan-da yolg'izlik yomon ekan keyin asta keyin bular menga yaqinlashdi men bularga yaqinlashdim keyin hammamiz dugona bo'lib hozirgacha davom etyapti hozirgacha mana qoyil Nozimaxon mana shundan buyon bordi keldimiz ham bor taklif qilgandan keyin qanday uchib kelganimni bilmadim. Xalqaro Islom universitetida bir oy tahsil oldik. Har kuni yo'qlama qiladilar. Paxtachi shu yerdami, Urgut shu yerdami yoki Ishtixon shu yerdami? Ko'rinmay qolsa ko'zlariga darrov mana shu izlab qoladi. Davomatchi ekanlar-da shu yerda ham allochilik qildilar-da. Xuddi mana shu 18-20 yoshlik talabalik yillarimiz takrorlandi. Rahmat. Demak, o'shanday bir hisni berganlarga rahbarlik qilib. Endi yoshligidan opa, opa deb katta bo'lganman. Men o'ylaganmanki, opam ekan. Bir oilada o'sganmiz. O'zimni opam deb o'ylagansiz-da. Men bilmayman. Biz bilmaganmiz. Shu institut o'qigan davrlarimda ham Toshkentda ham yotoqxonamga kelib ko'radilar-da. Tekshirib. Tinchlik yo'q ekan-da. Shu hali nimalardir bahona qilib ishxonamga ham borib, kabinetlarimgacha ko'rib, tekshirardilar, maslahat berardilar. Doim meni ishim bilan qilayotgan bir yangiliklar bilan qiziqib turganlar, maslahat berib turganlar. Nafaqat men bilan, akam bilan ham, singillarimiz bilan ham hammasi bilan. Endi so'ramaganmisiz, qachon bular vaqt topganlar? Bularga nima zarur shu ishlarni qilish? Endi shu narsani men endi o'ylab ko'rib, endi so'rayman shekillida. So'ray mana hozir. Vaqtgacha. Xosiyat opa, qayerdan kuch topasiz? Shu narsani tabiiy tushungan ekan. Tushunganda, mehr bo'lsa vaqt topiladi. Uyimizda bitta matematik o'g'limiz bor, yaqinda prezident maktabiga kirgan. Qo'yil. Gen bu gen. Kelin tanlashda adashmagansiz. Fariza. Shunday bo'lgan. Yo'da Samarqandda nevaralari bor, ikkitasi Koreyada o'qiyapti hozir. Qo'yil. Bittasi Rossiyada o'qishi bitirib keldi. Fariza. Fariza. Ukajon, kuyovsiz ha? Bu yurakdan chiqyaptimi yo? Gaplashgan odam bir mazah qilib gaplashasiz-da. O'zingiz ham mazah qilib gaplashasizmi qaynanasi? Shunday, shunday. Qaynana. Onami. Demak, yaxshi qizni tarbiyalab beribdilar-da. Shunday, shunday. Men shu davrada o'tirib, ayamni bilmasdim. Shu davrada biz tanidingizmi bugun? Tanidim, bugun tanidim. Xo'sh, xo'sh, xo'sh.
Çünkü ayam halk için yaralıyam dedi. Bazı işte yapmaz dostları, dugonalari, kursdoshlari, hamma orqali bilyapmiz-da ayam. Çünkü ayam hiç kaçan uyda bizga vaqt ajratmagan, vaqti bo'lmagan. Ana, ana dardini olalar. Minus taraflarini ham aytish kerak. Ayam xalq uchun yashaganlar. Mana shogirdlari onamsiz deydi. Bizani ham onamiz bo'lgan, lekin lekin mehr bularga vaqt ajratmagan. Mehrni hammasini shogirdlariga bergan, ko'chaga bergan va sheriga bergan. Sheriga bergan. Biz o'sha mehrni, o'sha so'z dedi. Boshqa dedi bizga so'z orqali. Biz uyimizda katta biblioteka bo'lar edi. Hamma bir ishonasizmi, davlat ishida ishlaydi-da, yana gaplashishga vaqt yo'q. Bizda uyda g'ibat bo'lmagan, bizda uyda tortishuv bo'lmagan, o'sha olish vaqt bo'lmagan o'sha narsaga. Hamma kitob o'qsa, men orada ancha yil o'tib tug'ilganman-da, akalarim, opalarim ancha yoshi katta mendan ular. Shu kitob o'qiyapti, demak men kitob o'qishim kerak ekan deb o'sganmiz. Keyin ayam shunday bir holatlar bo'ladi, nozik ta'riflar ochiqchasiga gapirmasdilar. Qachon o'sha maqolani olib kelib berardi, o'qib o'rganib ol qizim derdilar. O'shandan bilardik shu yomonlik borligini, yovuzlik borligini yoki hayotda. O'shanda biz aja Dilorom opa bilan necha yillik do'stimiz dedilar. Ayam bilan ovozlari juda ham o'xshaydi. Sayohatga ketsa sog'inib qolsak Dilorom opaga qilamiz biz. Ovozini hech bo'lmasa eshitish uchun Dilorom opa bizga xuddi o'sha ayamni qanday nima qilsa bizga ham xuddi shunday mehr berib o'sgan. Shogirdlari kim bo'lsa biza aka, opa, singil, uka o'sganmiz. Haligacha bor o'sha ukang va Toshkentda bir xabar olib kelda, shu bir nima kerak yoki she'rini berib kel yoki kitobini berib kel deb shunday jo'natadilar. Yo o'sha bola demaydi hech qachon. Opasisan-da, o'sha yerda turibsan-da deydi. Qarang. Onamda ham bor o'sha qattiq qo'llik. Men Samarqand davlat chet tillari institutida o'qiganman. Ishxonasi yaqin bo'lganda, shu kelardilar-da, kursdoshlarim yugurib kelardi. Ayis keldi, ayis keldi qaring deb. Indamay bir tekshirib ketardilar-da. Buni zamirida boshqa narsalar bor-da baribir. Juda qattiq qo'llik bilan ushlaganlar. Keyin aytardim, bir kun oxiri aytdim. Faqat qattiq qo'llik qilasina, o'tirishligi qo'yasina, boshqa qilas. Qachon erkin bo'laman desam, turmushga chiqsang erkin bo'lasan. Bo'ldingizmi? To'g'risini aytding. Yo'q. O'ziga o'xshagan bilan. Yo'q. O'ziga o'xshagan kiyovga berganlarda kiyov bilan juda yaxshi kelishib o'tiradilar. Bilinib turibdi, tanishimda mushtipar misolda ko'rmayman. Onam shijoatli, churt kesa degan, bir maqsadi uchun oxirigacha boradigan va bolalarini o'sha tarzda yetaklaydi. Agar deydi, shoir bo'lsang, zo'r shoir bo'lgin degan. Bizni hech qachon motivatsiya bermagan she'rlik bo'yicha. Biz yozganmiz to'r qator to'r qator. Bo'lsang zo'r bo'lgin degan. O'shuning uchun ham biz so'zni, sehrini tushunamiz, chunki bizning qonimizda bor. Ijodkor, bizda ham o'sha ijodkor qalb, san'atni har qanday turiga o'ynaymiz, kulamiz, mazza qilamiz qalbimiz. Sizlar qanday tez xafa bo'lsangizlar, bizlar ham xuddi o'shanday qalbimiz. Va shu narsani aytaman, ayamni to'r qator misrasida ayamga o'sha o'zini she'ri bilan o'zimni mehrimni aytib o'tmoqchiman. Men ko taqdiringa bitilgan azob. Nega meni sevding joningdan ortiq? Sen ko haddan oshib qilasan g'azab. Nega seni sevdim jonimdan ortiq? Burgut uchib borar changalida qush, o'ljasini hech kim ololmas tortib. Qushcha chug'urlaydi behol va behush. Men seni sevaman jonimdan ortiq. O'sha qushcha menman, o'sha burgut sen. Kuzgi yaproqlarda yo'q menda tartib, bilsamda xazonday tugashim bir kun. Men seni sevaman jonimdan ortiq. Yashang, yashang, yashang. Hech ham hayotingizda bo'lgan fojia haqida, farzandingizni yo'qotganingiz yo bo'lmasa yo'qchilik bo'lgan sizning hayotingizda ham, turmush o'rtog'ingiz bilan urushgan paytlaringiz bo'lgan, bu hayot. Do'stlaringiz sizga xiyonat qilishgan, uni so'rab oldim majburlab o'zimiz uchun. Lekin hech ham bular haqida ochiq gapirishni xohlamadingiz. Siz juda ham to'g'ri ta'rif berdingiz. Onangiz haqiqatda mushtipar ona emas. Bilmadim endi qanaqa ona, qanaqa bir ta'rif beramiz. Axloqshunoslik manbalarida insonga 500 dan ortiq sara fazilatlar buyurilganda o'ylaymizki, bu juda balandparvoz so'zlar emas, mana shu davrada tug'ilgan so'zlar. Sizda 500 dan ham ziyod fazilatlarni bugun ko'rdik. Men o'zi aslida konservatoriyada o'qiyman, O'zbekiston davlat konservatoriyasi 4-bosqich talabasiman. Endi shoirlik ham bor-da. O'zimda o'tgan yil chiqargan mana shu mitti yurak degan mittigina kitob, mittigina kitobchamni chiqishiga bu kishi yordam berib, ko'nglimda mahzunlik urmoqda tug'yon. Go'yo o'zgarganday boshqacha jahon. Yuragim bezovta, yo'q nima inon. Tizzanga birdan bosh qo'yay onajon.
Ota yurt, yalınıp sorayman senden. Min birge bölünüp sorayman senden. Yuragim tilinip sorayman senden. Onamını avayla, onamını asra. Men uzun yollarda halak can bulup, tüngü tuşlar içre, yurak kan bulup, ona bulsam hamki, bala can bulup, sorayman, asrenler ona canımını. Majnun tol, onamnin ayağını op, şamallar izini eyleniz tavaf. Menin uzulmagen karzım cüdük, onamını avaylayın, onamını asrayın. Yenge can kız bulay kızlar ingizge. Kelinler, kork verey sözler ingizge. Başımını koyayın ızlar ingizge. Onamını avaylayın, onamını asrayın. Onam bir daraxtır soyasin tutgan. Uning ildizlari daryoga yetgan. Ko'r bo'lar, xor bo'lar uni unutgan. Chinorlar, asranglar onajonlarni. Samarqand noni deb atalgan qo'shig'ingizni juda ko'plar sevar ekan. Anvarjon maxsus jonli tarzda tayyorlanib kelganlar. Bo'ylari dunyoni tutgan tandir non. Mazzasi og'izda qolar jondir non. Bo'ylari dunyoni tutgan tandir non. Mazzasi og'izda qolar jondir non. Quvvat ber jismimni o'tda yondir non. Elimiz rizq ro'zi bo'lgan kon, nonlarining shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni, nonlarining shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni. Noni po'lat olov bilan qorishar, cho'g'lar bilan qizil yuzi yorishar, uni qumsab Samarqandga borishar. Uni qumsab Samarqandga borishar, nonlarning shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni, nonlarning shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni. Joningizga tegmas har kun totsangiz, ko'chasidan o'tolmaysiz ketsangiz, xosiyatga bir juftgina tutsangiz. Mehmonlarga bir juftgina tutsangiz, nonlarning shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni, nonlarning shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni. Birga aytaylik. Nonlarning shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni, nonlarning shohsan Samarqand noni, falakning mohsan Samarqand noni. Yashang, yashang. Biz ham nafasmizda shu bir-birimiz bilan maslahatli ish qilamiz. Unaqa bir biz uzoq ham deya olmaymiz, boshqa ham deya olmaymiz, boshqa bir. Xosiyat opajon, qaysi gaplaringiz qolib ketdi? Voy, men shu hayratdaman. Do'stlarimni gaplaridan ko'plarini ko'rdingiz, ko'zlarimda yosh bilan qarshiladim. Lekin bir narsada hammamiz bu hayotning bir parchasimiz. Do'stlarim ham juda kichkina guruhi. Siz yursangiz, vaqtingiz bo'lsa, biz uchrashuvlarda, biz xalq orasida nimalarda hamma davrlarda mana shunday ajoyib do'stlarim bordi. Bugun necha yoshga yoshardingiz? Endi matematik bo'lsam ham 5tasiz. Matematik bo'lsam ham buni o'lcha olmayman qanchaligini, lekin eng navqiron va eng baxtli, eng go'zal faslimdaman. Inson qalbi juda nosik. U go'zal va tartibli narsalarni xush ko'radi.
qadirdonlar davrasi esa xuddi ana o'shanday ma'naviy oziqa manbai desak xato qilmagan bo'lamiz. Madaniyat va ma'rifat telekanalida namoyish etilayotgan Do'stlar davrasi ko'rsatuvi ham xuddi ana shu maqsadda xizmat qiladi. Sizning qalbingizga haroratli damlarni olib kira olsak, ana o'shanday iliqlikni baxshida eta olsak, bizning de murodimiz hosil bo'lgan bo'lur edi. Dam olish kunlaringiz xayrli va barokotli o'tsin. Omon bo'ling.